안녕하세요. 안녕하세요. 우리 좀. 안녕하세요. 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 Hozir Muhayyo opajon, sizni pastingizda o'zingiz bilmaysiz, 6,5 mingta odamingiz bor-da. Har bir lideringizda, masalan, G'ayratjonni juda ko'p odami bor. G'ayratjonda 4 mingta, yana hozir yangi kirgan Haris shogirdingizda 100 ta odam bor. Mundo kirsangiz ko'rasiz, boshqalarda ham xuddi shunaqa odamlar bor, Rahmiddin bor, yana Firuzaniki bor, keyin turmushga chiqqan qizlarniki bor, shular bo'lib hammasi sizda shuncha odam bor. O'zingizni shaxsiy qo'lingizda 600 ta odamingiz bor. O'shalar bilan hammasi bo'lib juda ham ko'p odamingiz bor. Katta lidersiz siz. Ha, ko'rdingizmi? 20 ta odam atab qilsangiz, 20 ta odam 2000-3000 ta 4-5 tadan a'zo qilsa ham sizga milliard odamlar o'z-o'zidan cheksiz ravishda odam ko'payaveradi. Juda ham zo'r. Rahmat. Endi bu a'zo qilishlar ham oson bo'lmaydi, chunki har bitta insonga sitevoy marketingni tushuntirayotganingizda ham уже cho'chib qolyapti-da, qiyin, og'ir deb. Lekin binar struktura faqat ikkita tarafga odam a'zo qilib ketaverasiz, mahsulotlari juda ham zo'r deganingizdan keyin o'sha mahsulotlarni ko'rishgandan keyin faqatdan o'sha roliklar qilib odamlar qiziqtirgandan keyin o'zligi a'zo bo'lishyapti, xursandsiz, odamlar shunga ishonib kirib ishlashga tayyorligidan xursand bo'lamiz o'zimiz ham. Rahmat, endi hammanglarni yordamingizlar bilan deb bu hammamizni bir-birimizga bog'liq, bizani munosabatimiz, ishlash jarayonimiz, daromad olish sistemamiz hammasi bir-birimizga bog'liq. Masalan, meni 30% kuchim sizniki 30% bo'lib, Olimjonniki 30%, Koreys shogirdingizniki 30%, Shahnozaniki 30% bo'lib, 100% ga ko'payamiz. O'shaning uchun hammamizni daromad olishimiz bir-birimizga bog'liq. Misol uchun, G'ayratjon $500 daromad olsa, siz $1000 daromad olasiz. Shahnozaxon $500 daromad olsa, siz $1000 daromad olasiz. Hammasi har ikki tomondan kelganligi uchun ikki barobar qo'shilib keladi. O'shaning uchun kim yaxshi ishlasa, o'shani pastiga odam tiqaversangiz, unga ham daromad keladi. Qo'shilib sizga ham daromad keladi. Hozir mana yangi shogirdingiz Kim Dong-sun, o'zingiz bilmagan, lekin birgalikda a'zo qilgan shogirdingiz Kim Dong-sun boshlig'imiz bilan tanishib oling. Nice to meet you. Nice to meet you. Nice to meet you. Bu shogirdingiz boshqa joyga a'zo bo'lganlar 1 yil, 2 yil oldin boshqa joyga a'zo bo'lganlar o'zini yetarli 2000-3000 ta komandalari bor bularni. Bizani Koreyada shunaqaki bitta joyga a'zo bo'lganingizdan keyin ikkinchi joyga birdaniga yana a'zo bo'la olmaysiz. 1 yil kutishingizga to'g'ri keladi. 1 yil o'tgandan keyin hech narsa olinmasa, ana o'shanda o'zini ID'si o'chadi. O'shandan keyin boshqa joyga a'zo qilish mumkin bo'ladi. Endi hozir bu shogirdingiz 1 yil, 2 yil oldin a'zo bo'lganlardi, lekin u tomonda baraka ko'rmaganlar. Ustoz umuman e'tibor bermagan, bu bir. Ikkinchi, ustoz ota-onasini o'stirish uchun bularga e'tibor bermagan. Faqat bular u joyda ishchi bo'lib qolganligi uchun kelajakda Atomi kompaniyasida ishchi bo'lish emas. Hammamiz ko'tarilishimiz uchun o'zimizga imkoniyat, hayotda yashashimiz uchun qayerda suv bo'lsa, hamma o'sha joyga boradi. Qayerda ko'karish xohlagan joyga odam o'sha joyga boradi. O'shaning uchun bular
biz tarafi harakatimiz zo'rligi uchun seminarlarni o'tkazib yurimiz. O'zbekistondagi eng katta kuch siz bo'lasiz. O'zbekistonda eng katta kuch bilan seminarlarni juda ham chiroyli o'tkazib, harakatingiz zo'rligini evaziga o'sha bitta kichkina harakatingiz kengayib, qarang, shogird yetalab keldi sizga. Qanday yaxshi sistema, qanaqa yaxshi. Anson sistema. Qani ham bitta Xolim aka, ovozingiz o'chib qoldi sizni. Har kimning fikrini birin-birin eshitib ko'ray. Albatta. Hammamiz birimizni yaqinni bilib olish uchun, masalan, har kimning fikrini aytsa, o'shanga qarab qo'shimcha fikr bildirishimiz uchun. Birinchi, mana hozir seminar uyushtirishganimiz uchun yaqinni har kim fikrini bilib olganimiz ma'qul. Albatta. Endi Muhayyo opajon, o'zingizni qiziqtirgan savollaringiz, kompaniyaga qandoq kirib qolganingiz haqida bir 2 minut, 3 minut gapirsangiz, juda ham xursand bo'lardim. O'zingizlar bilasizlar, sizlar hammanglar bilasizlar, men o'zi koreyski firmada ishlagan edim. U yerdan juda ham ko'p Koreyadan biznesmenlar kelishardi, menga taklif qilishgan edi, lekin men hali tushunmaganim uchun bu narsani hecham qo'shilmaymi deb hayron bo'lganman. Keyin ha deb gapirishgandan keyin shu Instagramga kirib, admin deganda siz admin qilib olib O'zbekiston bo'lib chiqib kelgansiz. Eslasangiz agar o'sha paytlarni sizga yozib yuborganman, salom, men O'zbekistondanman deb Atmi kompaniyasi haqida ozgina ma'lumot bering deganda chiroyli qilib gapirib, sinaqangi ishtahalarimiz yuborgansiz. O'sha kunni o'zida a'zo bo'lib, bir kunni o'zida esingizda bo'lsa, 20-tacha odamni a'zo qilganmiz o'sha kun, bir kunni o'zida. Даже vaqtingizda ham bo'lmadi. Shunchalik odamlarga yetganda qiziqib, hammaligi bir pasda a'zo bo'lishgan, juda ham mana o'sha paytda 1 yil oldin o'sha hozir a'zo bo'lgan odamlarimizni tegida hozir haqiqatdan o'z aytganingizdek 2000 ta, 3000 ta, 5000 ta, 6000 tagacha odam yig'ilib ketdi. Nima sababdan? Chunki Atmi kompaniyasini mahsulotlari hammasi tabiiy, ximikatlari qo'shilmagan, effekti juda ham zo'r. Mana shu batlarni ichsanglar shunaqangi effekti zo'r, immunitetingizni ko'taradi, sog'lig'ingizni tiklab beradi, hayotga qiziqishingizni ortadi, shunaqangi energetika qanaqalari bor, вообще qanaqa ishlab, qanaqa qilib hayotga qiziqishingizni oshganini ko'rib, o'zingizlar ham harakatingizni kuchayib ketdi. Ikkinchidan, kosmetikalari juda ham zo'r. Misol uchun, har bitta kosmetikasidan ishlatib ko'rishga harakat qildik 1 yil davomida, haqiqatan effekti zo'r. Karantin davrida mana shu 2 oy uyda o'tirdik, mana kechadan sekin-sekin ko'chalarga chiqdik. Hamma menga qarab, voy, Muhayyo deyishdi. 2 oy davomida ko'rmay endi ko'rgan odamlar mandagi o'zgarishni ko'rib, hamma voy, nima surding, nima yeding deb so'rashdi. Atmi dedim. Faqat atmini batlari, kosmetikasini yeb ichib yurganimiz uchun mana shunaqa darajaga yetdim deganimga mana 4 bir haftani ichida deydi 20 tacha odamni yana a'zo qildim. Surxondaryodan, Navoiydan, Jizzaxdan bitta odamlarni a'zo qilib ketyapmiz. Lekin hammaligi xursand. Endi bitta o'sha muammoimiz, o'zingiz ham bilasiz, o'sha mahsulotlarimiz. Mahsulot qanday qilamiz? O'sha yo'llar tezroq ochilib, mahsulotlarni yetkazish yo'lga qo'yib olsak zo'r bo'lardi deydi. Shu hatto xudo xolisa yo'llar ochilsa, oyiga 25 ming, 30 ming dollarlik mahsulot doimgidek yana chiqish boshlaydi. Shahnozaxon, o'zingizni ozgina 3 minutlik kompaniyaga qandoq kirib qoldingiz, qanaqa qiziqishlaringiz bor, maqsadlaringiz haqida ozgina gapirib bersangiz. Avvalambor, hammaga assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Atmi kompaniyasiga oyim orqali kirdim. Oyimlar orqali. Avvaliga uncha qiziqish bo'lmadi. Uning jamoa degasi. Keyin уже qiziqib ketdim. Narsalar yaxshi ekan, kosmetika mahsulotlari. Nashtoy nabordan sovg'a qilganingizdan foydalanib ko'rdik. Zo'r ekan. Spirulina mahsulotidan ham ichib ko'rdim. Yaxshi ekan u ham. Ichyapmiz hali ham. Urmayman dalda. Ham zo'r. Atmi kompaniyasi zo'r. Rahmat, salomat bo'ling. Endi Olimjon, o'zingizni ozgina tanishtiringda va kompaniyaga qanday kirib qoldingiz va kelajakdagi o'zingizni Atmiga bog'liq maqsadlaringizni aytib o'tsangiz.
agar qarshilik qilmasalaringiz, o'z fikrlarim bildirib o'tmoqchiman. Kompaniyani hozirgi chunki ko'pchilik bilishadi, hozir men Koreyada, O'zbekistonda yurtdoshlarimiz ham kompaniyaga a'zo bo'lishganimni, lekin hozir O'zbekistonda qilayotgan ishlarimiz haqida aytib o'tmoqchiman. O'zim Qashqadaryoda yashaganim uchun Qashqadaryoda hozir katta ofislar ochganmiz, ya'ni bedavoqlar bo'yicha yetakchi mutaxassislarimiz ish olib boryapti. Albatta, atom mahsulotlarni ishlatib ko'rib, aynan chunki marketing sohasida avvalambor mahsulot siz a'zo bo'lganingizdan o'z uchun mahsulot ishlatib ko'rish uchun beriladi. Chunki nima uchun o'z uchun mahsulot ishlatasiz? O'zingizni sinab ko'rganingizdan keyin xohlagan kishingizga, tanishingizga, qarindoshingizga yoki begona bo'lsa ham tavsiya qilishingiz oson bo'ladi. Chunki o'zingizdan natija olganingizdan keyin bemalol xohlagan kishiga tavsiya qila olasiz. O'shaning uchun o'zimizda albatta mahsulotlarni ishlatib ko'rdik. Masalan, men o'zim Koreyada ishlaganim bilan lekin ancha bedavoqlarni ishlatib ko'rdim. Shaharni o'zi ham o'sha bedavoqlar bo'yicha yetakchi mutaxassislarimiz ish olib boryapti. Tez kunda xudo xolisi yo'llar ochilgandan keyin atom mahsulotlarni Qashqadaryoning o'zida ham qarshilik beriladi. Kompaniya ochilishini kutib o'tirmasdan albatta hozir Koreyada ishdan mutaxassislarimizni mahsulotlardan jo'natib, insonlarni o'rgatsak mahsulotlarga, ya'ni mahsulot sifatligini bilgandan keyin kompaniya ochilgandan keyin ishlarimizni olib ketishimiz ancha tezlashadi degan umiddaman. Shuning uchun xohlovchilar albatta Qarshi shahardagi markazimizga borib ko'rinishlari mumkin. Tez kunda mahsulotlarimiz ham Qarshi shaharning o'zidan sotib olishlari ham mumkin bo'ladi. Yana qo'shimcha sifatda hozir bunga bitta aynan mahsulot sotish emas, insonlarga yana qo'shimcha yordamimiz, ya'ni foydamiz tegan holda qo'shimcha ba'zi bir mahsulotlar ham kirgizamiz. Albatta har xil diagnostika apparatlari ham kirgizilyapti. Albatta diagnostika apparatlariga o'z sog'lig'ingizni tekshirtirib ya'ni bedavoqlar sifatida atom mahsulotlarini iste'mol qilishingiz mumkin. Juda ham xursandman. Juda ham xursandman javoblaringiz uchun. Injanan Uri Diamond Master bosh liderimiz ozgina koreyscha sambun egijum nanoshugu putakdirimnida. Ne. 이렇게 줌을 통해서 만나서 너무 반갑습니다. 아, 줌다 비결렉다 고르시게하나마서 우천 주대한 콜센트만. 코로나가 있어서 덕분에 이렇게 가까이 만나게 된 것 같아요. 아, 코로나 투하일리, 뭐 줌다 고르시게하나마서 약간 주대 약간 게 없이 약마서. 코로나 때문에 어렵기는 하지만. 코로나가 우리를 또 이렇게 더 가깝게 만나게 해주고 또 화면을 통해서 보니까 한 사람 한 사람 집중을 해서 보니까 또 더 좋게 보이는 것 같아요. 화즈라는 코로나 투파일릭 biz Zoom'da uçraşıp bir-birimizi yakın korganligimiz uchun yana ham yuzimizi ana korganimdan xursandman. 어쨌든 에스터미는 긍정적으로 생각하는 게 가장 좋은 거니까 baribir Atomi kompaniyasini juda yaxshi qabul qilganingiz juda ham yaxshi. Ije qol Uzbekistan에도 또 이제 오픈된다는 좋은 소식이 또 있을 거고. 아, 뭐라고 말씀하셨어요? 사요라 오빠전 좀 초대했어요. 사요라 오빠전. 안녕하세요. 고시겔립스. 안녕하세요. 안녕하세요. 아나가 마이크로폰이니 yok. 탁입니다. Шахназа. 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 아, 얘기 나중에 할게. 그냥 임 선생님 한 걸로 그냥 끝내. 그냥 인사만 해요, 오늘은. 예. 그러면 김동 사장님 3분 정도 조금 얘기 좀 부탁드려요. 아, 1분만 해도 돼. 1분만 좀 해. 예, 예. 아흐마자, 갸프링. 갸프링. 블랙고. 갸프링. 안녕하세요. 안녕하세요. 김성준입니다. 아, 네. 김성준 선생님은 아 코로나가 끝나서 빨리 만나기를 기대하고 있을게요. 이렇게 만나보니까 반갑습니다. 저희도 이제 곧 아마 우즈베키스탄에 가서도 만나고 또 코리아에 와서도 만나고 아마 그렇게 곧 될 거예요. 모두 그렇게 희망하면서 지금 코로나도 이렇게 화상으로 열심히 하면서 공부해 놓으면 아마 오픈할 때 엄청난 시너지 효과가 있을 거예요. 아, 감사합니다. 어서 코리아 코로나 워크다
yuzma-yuz ko'rishib turganimizdan juda ham xursandman. Xudo xolisa korona tugab, kompaniya ochilganda borib yuzma-yuz ko'rishganimiz yana boshqacha xursand bo'laman. Ungacha kamera orqali Zoom'da tez-tez uchrashib turishimizni tilab qolaman, deyaptilar. İlmin beni yegicim nana şükür. Annyeonghaseyo, Kim Dong-sun이에요. Kim Dong-sun liderimiz buladılar. Uzbekçe isim koyuvasayken buladı. Çönün yöhengsarı hamyonso etomi'ri blogunu hago istoyo. Bula hazır sayohat kampanyası da uzlarının şahsi ofisleri var. Lekin atomi kampanyası da uzunu yaş kurgen hobbi kılıp işle yaptılar. Ne? Yönşimi halkeyo. Yaxshi ishlab xudo xolisa sayohat kompaniyasida ishlaganlari uchun chet elliklarni Vietnam, Filippin, Kambodja, Xitoyliklarni a'zo qilib endi ishni boshladilar. Hozir Xitoyliklarni 3-4tasini pastga a'zo qildilar. Mana shu sayohat kompaniyamiz orqali butun chet elga chiqib ketamiz inshaalloh nasib bo'lsa. Xudo xolisa. Xudo xolisa. Xudo xolisa. Endi hozir Sayyor opajon azgina gapingizga 2 minut gapirsalar juda ham xursand bo'lardim, lekin kamera yaxshi emas. Ovozi yo'q. Mikrofonni nimaga tushunmayapti? Bo'lmasam, narigi hafta inshaalloh azgina qilamiz. Odamlar yana ham ko'paysa juda ham xursand bo'lamiz. Ungacha hozirgi roligimizni YouTube kanallarimizga qo'yamiz va narigi hafta bundan ham zo'r qilib alohida daftarlarga yozib olib, o'zimizni juda ham chiroyli savollarimiz, javoblarimizni birga-birga almashamiz. Barchangizga xayrli kech tilayman. Sizga ham xayrli kech. Yo'g'e. Ye. Kamsahamdo. Ayır. Kamsahamda. Yaxshilikda ko'rishingiz uchun. Rahmat. Rahmat. Kamsahamda. Rahmat. Hayti. Hayti. Aja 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 aja. Karenya. Turisida. Alo, jazir kalamiz, kalamiz. Endoq, endoq. Hay, kim kelib? Salamlar. Salamlar. Aqbi.